2004 çalonkalar arka holatları mana bundan qilib qo'ygan. Xo'p, shumka. Assalomu alaykum barchaga aziz vatandoshlar. Bugun xudo xolasa 13-iyun kuni Namangan mashina bozoriga keldik. Xudo xolasa chiroyli qilib video qilib tayyorladim. Videoda o'tkazib yubormaysizlar. Bu qismga faqat 2 ular bo'ldi. Like bosib obuna bo'lmaganlar obuna qo'shlaringizni so'rayman. Chiroyli udar video bo'ldi lekin. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. 2004-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Namangan mashina bozoridan Stanlo rangdagi TK-yimiz. Qancha kraskasi bor tog'a? 20% kraskasi bor. Kapotdan shikrlovda bor. 20% kapot kirilovda. Strashli emasmi? Bo'ldi. Qancha yurdi bu? 400 ming yurgan. Motorlari ochilmagan, yaxshi. Akkumulyator holati yaxshi, motor holatlari. Hamma yo'g'iradimi deyshyapti. Yaxshi holati. Hamma yo'g'iradi, no detallar almashmagan. Balonlar yangi ekan, o'zining nomizda. Bo'ldi. Ichki holati. Korobka 5 talimi? 5 talik super. 5 talik super edan. Eshik holati ko'rib turibsizlar, lilolim. Sidinalar zavodskiy holatda, rol holati. Xo'p, 464 ming yuribdi. Magnitofonlar bor. 5 talik korobka. İçki holatlari, voo, içlari, stokalar bütün, tepalar aşıpka bo'lgan. Bo'lgan, bo'lgan. Chiroyli qilib patalovlarda aşıpka qilib qo'yibsizlar. Qotpasligi cho'q qilib qo'ydim. Ha. Chiroyli holati ham zo'r o'zi. Issiq o'tmaydi. Gap yo'q. Xo'p. Chiroyli qilib. Kirlovlarning ichi birorta sinig'i yo'q. Sinig'i yo'q. Balonlar yangi qo'yib qo'yibsiz. Bagajini ham bir ko'rsatib bering, tog'a buni. Shumka qilingan, saqichlangan. Polini ham toza saqichlangan. Ha, polilarda. Poli qilishni oldin qanday saqichlangan? Bo'ldi, yaxshi bo'lgan ekan. Xo'p, shovqinlar eshitilmaydidan chimcha. Yaxshi. Zapaskalar bor. Ha. Ha, do'stlar. Arqa holatlari. Stokalari. Hamma joyi. Chiroyli Xo'p, xolasa. Baraka topadi. Baraka topadi, deng. Aha. Tonirovkalar, a? Bu dokument qanaqa bo'ladi? Generalni beriladi? Ha, yo'q, apparatga beraman. Ha, nomiga o'tkazib oladi. Xudo xolasa. Bo'l, nomiga o'tkazib oladi. Narxini dollarga necha pulga berasiz? So'mga 32 million. Kami bor. Dolada qilib, xudo xolasa. Bermaganingiz bo'lmadimi buni? Yo'q, endi birinchi bozor. 25 ta atrofida qilasizmi? Ha, endi xudo xolasa kelishsa. Kelishib olsalaring, xudo xolasa. Sotamiz, Telefon raqamingiz bunga? 947 0356. 0356. Nechi lik? 93lik. 93lik. Bozoringizni bersin, xudo xolasa telefon qilishadi. Variant qachon edi, tog'a? Yo'q, variant qachon. Faqat naqqa. Bo'ldi. Bir qaligan. Bo'ldi. Xo'p, 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi TK-yimiz chiroyli holatdagisi mana ko'rib turibsizlar. Balonlar yangi. Kraskalari qanaqa tog'a? Kapotda xolos. Kapotda. Polnimi kapot? Kapot polni. Strashli emasmi kraskalari? Xo'p, balonlari yaxshi, yangi qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Qancha yurdi tog'a bu? Yaxshi bo'lmasa 5 ta olish kerak emasmi? 231 ming yurgan. Motorlari yaxshi-da. Akkumulyator yangi holatda. Xo'p, 2002 ekan bu. 2002 ekan bu yerga. Ha, 2002. Ha, 2002 ekan. Uzr obunachilar. 2000-yilchi yilni yuboribmiz buni. Hoppa. Xo'p, ichki holatiga keladigan bo'lsak, korobka nechtalik tog'a? 4 talik. 4 talik, ha? Eshik holati lilolim, sidinalar, chexollar taqilgan, salapanlar taqishib qo'yib chiroyli qilib.
stokalari butun. Rol holatlari 231 ming yurgan, 4 tali karobka, magnitofon ichlari yaxshi holatda. Xo'p, yaxshi holati. Xo'p, Pioneer kalonkalar bor ekan-a, o'shtaqa. Pioneer kalonkalari o'rnatilgan, magnitofonlar ham unga moslab o'rnatilgan. Hozir orqa holatlarni bir ko'rsataman. Xo'p, holati yaxshi, xudo xolasa. Sinovli qilib olib chiqishibdi. Xo'p, Pioneer kalonkalar, zapaskalar yaxshi holati. Taylari. Xo'p, butun choklari ham xudo xolasa. Telefon qilib bog'lana olasizlar. Stokalarni ham bir ko'rsatib bek. Yaxshi qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Hadavoylari xudo xolasa karobkalari behijolatda to'g'a. Narxi nech pul? Bo'lishini bo'ladiganini aytsangiz yaxshi. Bo'ladigani 2600. 2600 bo'ldi. Variant qachon? Faqat naqqa. Generalni qanaqa bo'ladi? Beriladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz bunga? 93lik. 402. 0060. Bozoringizni bersin, xudo xolasa telefon qilishadi. Shu yerda Namanganda bitta dokument. Bo'ldi. Salomlar bormi aka? Yo'llang salomlar. Salomlar, yo'q. Yo'q. Tanishlarga salom. Bo'ldi. Chetda tanish bilishlar yo'qmi? Uchlar tanishlar. Yo'q, yo'q, chiqishmaydi. Bo'ldi. Ha, rahmat. Mashinaga chiqdingizmi? Bo'ldi. Aziz obunachilar, mana navbatdagi maloshli rangdagi tikoyimiz. Ko'rib turibsizlar, 1999-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi holati. Xo'p, balonlari ko'rib turibsizlar, yaxshi. Kraskalari qanaqa tog'a buni? Kraskasi bor. Kraskasi bor. Asbijit bo'lganmi? Ha. Asbijit bo'lgan, yengilmi? Ha, yengil. Strashni emas. Yo'q, yo'q, strashni. Motorlari yaxshimi? Suvelari butun. O'tgan vaqtda qabilajin. Bu motorlari yaxshi, bir anaqasi yo'q-ku. Top toza. Motorlari yaxshi, Delcor akkumulyator yangi qo'yilibdi, ha? Yangi qo'yildi. Xo'p, yaxshi holatda, balonlari yaxshi. Xo'p, bismillohir rohmanir rohim. Xo'p, eshik holatda lilolam polik chexollar taqilgan ko'rib turibsizlar. Ichki holatlari 558 ming yuribdimi bu? Xo'p, karobka nechtalik magnitofonlar bor? 5 talik. Yurgani qancha tog'a buni? 500 ni nechchi ham turibdi? Xo'p, motorda rasvodlar yo'q deyshti endi. Oladigan odam tekshirib, minib ko'rib olinadi, holati yaxshi. Suvlari butun. Hozir og'a bagajini bir ko'rsatib bek. Bismillahir rahmanir rahim. Mana arqa holatlari ko'rib turibsizlar. Zapaska bor ekan bunda ham. Yo, zapaska yo'q. Ha, diskasi yo'q. Zapas aniqa diskga qo'yib olsa bo'ldi. Arqa holatlari. Xo'p. Choklari yaxshi, xudo xolasa. Buni narxi nech pul tog'a? 2200 bo'ldi. 2200 kami bor. Yo'lida qilib, xudo xolasa tushib beriladi bu ham, ha? Xo'p, variantga chiqmadim bunisi. Faqat naqqa generalni beriladi, ha? Telefon raqam bundan oldingi raqam. Bo'ldi, telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa kelishtirib yo'lida qilib tushib beriladi. 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tikoyimiz Namangan mashina bozoridan oq rangdagisi. Xo'p, balonlari, kraskalari qanaqa buni? Pul nasib bo'lgan. Pul nasib bo'lgan. Strashni emasmi axir? Tirishchilikmi bu, aka?
Ha, uzunlik qonchilik. Motorlar yaxshimi? Motor yangi qilingan, prosh yurmagan ular. Ha, yangi qilingan. Motor akkumulyator yangi ekan, ha? Hammasi yangi. Kraskalari strashni emas, bezakka sachilgan faqat. Ha. Bo'ldi, balonlari o'rta. Xo'p, eshik holati. Nilolim. Polik. Xo'p, ichki holatlari bari bor. Polnashibga bo'pti ichlari. Xo'p, 524 ming yurgan magnitofon. Karobka nechtalik? Karobka nechtalik? 5 talik. 5 talik luksidan. Arka holatlari. Bagajini bir ko'rsatib qo'yek. Oppa. Hoppa, bismillahir rahmanir rahim. Mana bagaj holatlari ichlari. Dehqonchilikda endi dehqonni biladi odam. Xo'p, narxi necha pul aka buni? 2,5 ming dollar. Kami bor. Bermaganingiz qancha buni? 1,5. Qo'shilsa, xudo xolasa ketadi-a? Variant qachi? Variant yo'q. Faqat naqqa. Generalni beriladi-a? Bo'ldi, telefon raqamingiz? 93 491 77 20. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib kelishtirib beriladi. 96-yil. 96-yilda ishlab chiqarilgan mana stanlo rangdagi tikoyimiz, ko'rib turibsizlar. Holati xudo xolasa isroqli qilib olib chiqishibdi. Balonlari o'rta yaxshi, holati kraskalari qanaqa bo'lgan? Tashqarisi bo'lgan, ichkari bo'lmagan. Tashqarisi bo'lgan, yengil, ichkarisi bo'lmagan. Bo'ldi. Munovi bagajni ochiqadi u aniq kapot. Voy. Motorlari yaxshimi, tog'a? Motorlari zo'r. Mashina yuribdi, motorlari yaxshi deyshyapti, chonklari. Akkumulyator yaxshi, ha? Bu yuzyapti. Mashina benzinda. Benzin. Xo'p, eshik holati, pul, polik, sidinalar, chexol, bar. Karobka nechtalik bunda? 5 talik. 5 talik luksidan 193 ming yuribdi mashina. Magnitofonlar bor, ichlari. Stokalar yaxshi. Bagajini bir ko'rsatib qo'yek. Ochiq shakli yo yopiq ekan. Yo yopiq, yopiq. Ha, yopiq ekan. Hozir ochib beraman. Hoppa. Xo'p, arqa holatlarini ko'rib turibsizlarmi? Ichlari, stokalari yaxshi. Yorug'i yo'q, lapaskalar bor. Taylari mana. Hoppa. Narxi necha pul tog'a? 2023. 2300. 2300. Kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Menga chiqdi. Birinchi bozor. Yo'lida qilib, xudo xolasa, ikkinchi pasida kelishtirib berasiz. Variant qachon bunga? Variant yo'q.
Fakat nakka. Telefon rakamınız? 93'lik. 941. 95. 60 rakamlarına telefon kulağırsalar o da olası. Yolu da kılıp geliştirip verilendi. Yeniranlığı verilendi ha Tokan? Kohola gazı isteyeyim onu. Bol yapıyor. Maşkol olsun mu tek oyuz? Bol. Bu 2002 yılda işlep çıkarılıyor bana görüp durdular. Hop. Tek oyumuz çıralı yıkılıp yapıp çıkışıptı. Balonları yakışık olatı. Yenge iken. Çıraskaları kanı kapılandı. Çıraskaları bol. Strashli emasmi axir? Yo'q, strashli bunaqa kalta yo'q. 20-25% bor. Pultlari bor ekan-a mashinani. Pult bor-a. Pultlari bor ekan, yo'q. Oh, motor holatlari. Motorlar yangi remont bo'lib chekiliga? Ha, motorni kapitalni remontdan chiqdi. Gap yo'q. Shotlari. Akkumulyator yaxshi holatda, xudoga shukr. Ideal holat. Pultlari bor. Balonlar yaxshi holati. Bu ichlari eshik holati. Lilolim polik chexollar. Korobka 5-talik. 5-talik luksidan. O'z Spark rullar o'rnatilibdi. 687 000 yuribdi. Magnitofonlar bor. Yana yuraveradi motordan keyin. Bo'ldi, yap yo'q. Mashina benzindami? Benzin. Benzinda yuraveradi. Hop, balonlarını ko'rsatdik. Yaxshi holati. Hop, devo kalonkalar. Zapaskalar turibdi mana. Choklari butun. Stokalarida yorug'i yo'q. Yaxshi holati. Bu xolasa. Narxi nech pul endi buningcha? 2700 deydi. 2700 kami bor, xolasa. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beringlar. Generalni nomiga o'tkazib so'radi, xolasa. Variant qachon bunga? Yo, variant emas. Faqat naqqa. Shu yerda Namanganda bitadi dokumentlar. Dokumentlar. Telefon raqamingiz bunga? 99. 99lik. 975. 975. 4452. 4452 raqamlariga telefon qila olasizlar. Yo'lida qilib, xudo xolasa, bermaganingiz bo'lmadimi, aka? 21ga bermadim. 21ga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi. Bo'ldi. Telefon qilib olinglar, xudo xolasa. Yo'lida qilib tushib berishadi. Bozoringizni bersan, aka. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, Namangan mashina bozoridan TK o'yimiz holati vaqti ideal holatdagisi ko'rib turibsizlar. Punni navorot bo'lgan mashina, shoxlari o'rnatilgan, balonlar ko'rib turibsizlar. Kraskalari punni rang o'zgartirilgan. Punni rang o'zgartirilgan. Bo'ldi. Xo'p, oldi holatlarni mana ko'rib turibsizlar. Vabshe sportivniy qilib, chiroyli qilib, Baku aynilarda mana Pavrotni chiroqlari bor. Balon holatlari vabshe ideal. Hozir buni motor holatini ko'rsatadigan bo'lsam, mashina polni shunka aka. Polni shunka mana ko'rib turibsizlar. Qancha yurdi aka bu? Min yurdi motordan keyin. Motor qilindi yangi 1000 yuribdi. Mashina polni shunka mana ko'rib turibsizlar. Holati ideal, xudo xolasa. O salonda ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga. Mashinaning pultlari bor, video registrator. Oo. Mana. Adashib qolasizlar buning ichida. Mustangus aka. Mustangus. Ko'rib turamiz. Xo'p, eshik holati. Knopka lilolim polik ko'zda chexollar bar bor. Xo'p, Mers rollar o'rnatilgan, ko'rib turibsizlar. Magnitofon, Malibu g'ichaklar, video registrator, radarlargacha bor ekan. Tepalar ashibga bo'lgan. Oppa. Nu mashina nomer 1. Chiroyli qilib, vabshe ideal qilib olib chiqishibdi. Xo'p, arqa holatlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana qablis o'pkalar yopishgan arqaga mana. Vabshe ideal holatda. Stoplar chiroyli qilib, mana nikellar o'rnatilgan.
Bu Karayeski mi aki? Bizdeyim. İki min tür. Kalonkalar. Arka holatları bana pulun yakışıklı olacağım. Hop, şumke. Diyal holatta. Mana dostlar. Kimde gereği bunaka? Bunga general ne beriladimi aka? Beriladi. Beriladi ha, xolasa. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar, ideal mashina. Xo'p, bunaqa tiko ko'rmagan edim men. Xo'p. Aka, bu faralar qanaqasidan, qanday bir yoqib ko'rsataylik? Ko'rsataylik yoqib. Bu zo'r. Pavorotning chiroqlari bor, shohlari bor. Nu, mashina mashindek holatida sotiladi-a? Narxi necha pul? 4.5 yozib o'tib beramiz. 4.5 kami bor. Yo'lida qilib ozgina o'tib berasizlar. Telefon raqamlar bumi? Ha. To's nechilik bu? 97-lik. Bu rossiyskiy nomermi? 97-lik. Ha, 97-lik. 97'lik 230-72-72 97'lik 230-72-72 rakamlarına telefon kulağırasılar. Vermeyeniz bu madde mi? Vermeyeniz kança bu? 4000'e verilmedi. 4000'e verilmedi. Koşulsa verilmedi. Generalli dokumentları behece olur. Telefon kulağı olan asılar bana kimge? Hop. Bir sonra sotu yok. İdeal kulağı tiki oyumuz. Telefon kulağı olan asılar. Yapıyor ki, doğrusu telefon kılıçladı. Bozor izi versin. Burası otur.